Farg'onadan uzoqlashmaymiz. Viloyatning Bog'dod tumanida yer oldi sotisi bilan bog'liq jinoiy holat fosh etildi. 10 gektar yer maydonini 30 ming dollarga boshqa bir insonga sotmoqchi bo'lgan shaxs huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Hozir shu haqida. Davlat xavfsizlik xizmati Farg'ona viloyat boshqarmasi tomonidan prokuratura huzuridagi departamentning viloyat boshqarmasi hamda ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Bag'dod tumani Do'stlik massivida joylashgan o'zi rahbarlik qilayotgan mas'uliyati cheklangan jamiyatiga biriktirilgan 5 gektar ekin ekilmagan yerni va Bag'dod hamda Rishton tumani chegara hududlarida joylashgan 5 gektar davlat zaxirasidagi jami 10 gektar ekin ekilmagan bo'sh yer maydonini o'zga bir fuqaro har bir gektarni 3000 AQSh dollaridan jami 30000 AQSh dollari evaziga tuman hokimligi mansabdor shaxslari orqali uning nomiga hujjatlarini rasmiylashtirib berishini va'da qilib kelishuvdagi 30000 AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalil bilan qo'lga olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.